Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Senat oldidagi holat. Farzandlarimga vasiyat she'rini asl muallifi haqqini talab qilmoqda. O'zbekiston va Tojikiston rasmiylari chegara masalasida uchrashuv o'tkazadi. Ashraf G'ani: "Nima xizmatlar bor? Jonim bilan bajaraman." Ijtimoiy tarmoqlarda 1985-yilda Farg'ona viloyati Buvayda tumanida tug'ilgan O'zbekiston fuqarosi Yu Rahmatullayeva Istanbul shahrining Bag'jilar davlat shifoxonasida saratondan vafot etganligi to'g'risida xabarlar keng tarqaldi. Toshkentda Lacetti haydovchisi mast fuqaroni urib yubordi. Piyoda voqea joyida halok bo'ldi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Senat oldidagi holat. Bu yerda hamma viloyatning odamlari bor. Umuman xalq oliy majlisining eshigini tagida fuqarolarni qabul qilmayotgani muammolarni hal qilish maqsadida umid ilinjida ayollar senat eshigi tagida ko'chalarda yotib kutishmoqda. Mana shuncha manavatda avtobus olib kelib qo'ygan. Mana fuqarolar o'tirishibdi. Mana kamerani hech kim ko'rmaydi deyapti mana. Mana o'rta fuqarolar deb murojaatlarda hal qiladigan joyga o'tkazyapti. U yerda tushib, mana u yerda tushib, hech kim sen murojaating bizga tegishli emas deyapti. Qani mana ko'rsin. Mana men murojaat yolg'on ko'rsatma bersam javobgarligim bor. Javobgarligimni bilaman. Qabulxonangizdan ko'rib olasiz men murojaat qilganligimni. Nimaga qabul qilmayapti? Nimaga qabul qilmayapti fuqarolarni? Mana holatda kelib bizga mana bosim o'tkazilyapti. Mana oddiy fuqarolar o'tiribdi. Farzandlarimga vasiyat she'rini asl muallifi haqqini talab qilmoqda. O'lsam janozamni bulbul o'qisin misrasi bilan boshlanadigan she'rni O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov yozgan degan ma'lumotlar bor. Ammo ushbu she'rning haqiqiy muallifi Bibisora Turobova. Shoira she'rning yozilish tarixi hamda Islom Karimovni tushida ko'rgani haqida so'zlab berdi. Ashraf G'ani: "Nima xizmatlar bor? Jonim bilan bajaraman. Siz istang, agar xohlasangiz Afg'onistonning 7 milliard dollari menda turibdi. Taxta bo'lmagan. Shuni o'zim o'z qo'llarim bilan o'zingizga olib borib beraman. Xizmatchilar bitta vertolyotga sig'maydi deyshapti. Lekin men sig'diraman, tepkilab sig'dirib tashlayman. Gaplarimga ishonavering. Afg'on xalqi bilan nima ishim bor? Bitta o'zimni jonim omon qolsa bo'ldi-da. Mana ko'rasiz, xo'jayin, toliblarga igna ham qoldirmayman. Lekin kamazdamazlarni olaverishsin." Ijtimoiy tarmoqlarda 1985-yilda Farg'ona viloyati Buvayda tumanida tug'ilgan O'zbekiston fuqarosi Yu Rahmatullayeva Istanbul shahrining Bag'jilar davlat shifoxonasida saratondan vafot etganligi to'g'risida xabarlar keng tarqaldi. Mazkur ma'lumot Bosh konsulxonaga 17 avgust kuni Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali kelib tushdi. Diplomatik vakolatxona tomonidan olib borilgan surishtiruvlar natijasida Turkiyada vafot etgan ayol O'zbekiston fuqarosi emasligi va u tomonidan ishlatiladigan Yu Rahmatullayevaga tegishli bo'lgan eski turda biometrik fuqarolik pasportidagi fotosurat qalbakilashtirilganligi ma'lum bo'ldi. O'z o'rnida pasportning asl egasi ayni vaqtda O'zbekistonda sog'-salomat ekanligi ma'lum bo'ldi. Holat bo'yicha tekshiruv ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasining Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi. Toshkentda Lacetti haydovchisi mast fuqaroni urib yubordi. Piyoda voqea joyida halok bo'ldi. Toshkent shahri Yunusobod tumanida Lacetti haydovchisi mast fuqaroni urib yubordi. Bu haqda everyday.uz muxbiri xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, hodisa 19 avgust kuni Bog'ishamol ko'chasida soat kechki 01:30larda sodir bo'lgan. 31 yoshli haydovchi 51 yoshli belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan mast fuqaroni urib yuborgan. Natijada piyoda voqea joyida halok bo'lgan. Ushbu hodisa yuzasidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov davom etmoqda. Shavkat Mirziyoyev Afg'oniston masalasi bo'yicha Angela Merkel bilan fikr almashdi. 18 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Germaniya federal kansleri Angela Merkel bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Suhbatda yetakchilar ikki tomonlama kun tartibidagi dolzarb masalalarni ko'rib chiqdilar hamda Afg'onistondagi voqealarning rivojlanishi nuqtai nazaridan mintaqadagi joriy vaziyat yuzasidan fikr almashdilar. Ushbu mamlakatda keskinlik va zo'ravonlikning avj olishiga yo'l qo'ymaslik, shuningdek, afg'on mojarosini siyosiy yo'l bilan tartibga solishni xalqaro hamjamiyat tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalalarida ikki mamlakatning pozitsiya va yondashuv
uchrashuvlari mos ekanligi alohida ta'kidlandi. Fuqarolarni Afg'onistondan aviatsiya transportida O'zbekiston hududi orqali tranzit yo'li bilan Germaniyaga evakuatsiya qilish bo'yicha gumanitar operatsiyalarni amalga oshirishda yaqindan muvofiqlashuvni va faol idoralararo hamkorlikni davom ettirish muhim ekani qayd etildi. Mintaqadagi vaziyatning yanada rivojlanishi bo'yicha oliy va yuqori darajadagi muntazam aloqalarni davom ettirishga kelishib olindi. Hilton mehmonxonasi sotiladi. Poytaxtning Tashkent City hududida joylashgan 21 qavatli 5 yulduzli Hilton mehmonxonasi sotiladi. Mehmonxonada 258 ta xona, shu jumladan 8 ta prezident xonasi mavjud. Mehmonxonada shuningdek banket zallari, yig'ilish xonalari, kurort zonasi, 4 ta xalqaro oshxonalar va 21-chi qavatda terrasali Pan-Osiyo restorani mavjud. Prezident bokschi Rayhona Qodirovaga Nexia 3 sovg'a qildi. Xabaringiz bor, Yaponiya poytaxti Tokio shahrida bo'lib o'tgan yozgi Olimpiada bahslarida Kitob tumanida tavallud topgan bokschi Rayhona Qodirova ham munosib ishtirok etgandi. Shu bois prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan Rayhona Qodirovaga prezident sovg'asi Nexia 3 mashinasi topshirildi. Shuningdek, Rayhonaga O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan kelajak bunyodkori medali ham topshirildi. Ma'lumot o'rnida qashqadaryolik bokschi qiz Olimpiada bahslarida 2 ta jang o'tkazib, birinchi bahsda g'alabani qo'lga kiritgan bo'lsa, ikkinchi jangida esa braziliyalik raqibiga imkoniyatni boy berib qo'ygandi. O'zbekiston va Tojikiston rasmiylari chegara masalasida uchrashuv o'tkazadi. Joriy yil 24-29 avgust kunlari Dushanbe shahrida Tojikiston-O'zbekiston qo'shma demarkatsiya komissiyasining navbatdagi uchrashuvi bo'lib o'tadi. Bu haqda Asia Plus xabar berdi. Qayd etilishicha, bir necha kun davom etadigan muzokara davomida tomonlar ikki davlat chegarasidagi demarkatsiya ishlarini muhokama qiladi. Demarkatsiya chizig'i loyihasi va chegara chizig'idagi belgilar bo'yicha fikr almashadi. Ma'lum bo'lishicha, Dushanbe va Toshkentda geodeziya, kartografiya mutaxassislari, Tashqi ishlar vazirligi va chegara xizmati xodimlaridan iborat ishchi guruhga ular 2021 yil oxirigacha ikki davlat chegaralarida chegara ustunlari o'rnatish tartibini tasdiqlash vazifasi yuklatilgan. Ta'kidlanishicha, ikki davlat o'rtasidagi davlat chegarasini to'liq delimitatsiya qilish 2019 yilda yakunlangan. Ma'lumot o'rnida Tojikiston va O'zbekiston o'rtasida tojik-o'zbek davlat chegarasining ayrim uchastkalari to'g'risidagi shartnoma 2018 yil 9-10 mart kunlari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Dushanbega davlat tashrifi doirasida imzolangan. Tojikiston parlamenti ushbu shartnomani 2018 yil 19 aprelga ratifikatsiya qilgan. Tojikiston yerni boshqarish va geodeziya davlat qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, tojik-o'zbek chegarasining uzunligi 1332 kilometrni tashkil qiladi.